Assalomu alaykum kuzatuvchilar. Assalomu alaykum Elektrogrup. Xo'p, demak davom etamiz. Birinchi darsimizga yakuniy xulosalar qilgan holda ikkinchi darsga o'tamiz. Xo'p, qisqacha eslatib o'taman. Demak, bizning sohani, ya'ni elektrika, elektrotexnika va kip avtomatika sohasini, shu yo'nalishini eng fundamental, eng asosiy fizik kattaliklari, fizik hodisalari mana shu to'rtta narsa edi. Ya'ni tok, mana shu tokni oqizgan, mana shu tokni paydo qilgan, mana shu tok oqishiga sababchi bo'lgan kuchlanish, mana shu tokni oqishiga qarshilik qilgan o'tkazgichi ichida qarshilik ko'rsatgan elektr qarshilik va mana shu tok oqishidan hosil bo'lgan magnit maydon. Shu to'rtta narsani eng birinchisi tok haqida gaplashgan edik birinchi darsda. Hop, tokni ta'rifi demak, zaryadlangan zarralarning yo'nalgan harakati. Demak, tok bo'lishi uchun tok tushunchasi o'zi bo'lishi uchun mana bu yerda tok oqyapti, tok paydo bo'ldi deyish uchun birinchidan zaryadlangan zarralar bo'lishi kerak ekan. Ikkinchidan ana o'sha zarralar betartib, xaotik harakat emasdi, hammasi bir tomonga yo'nalgan harakat qilish kerak ekan. Shundagina tok degan tushuncha paydo bo'lar ekan. yana o'sha o'tkazgichimizni misol qilib, mis o'tkazgichimizdan bir bo'lak kesib olinganini misol qo'yotdik tushuntirish uchun. Mis o'tkazgich bir bo'lak kesib olganmiz. Mis monolit kabeldan bir bo'lak kesib olganmiz. Atomlar kristallik panjarada turibdi. Bu hammasi tushuntirish uchun obrazni gaplar, bu hech qanaqa, buni ichida panjara, bir orasiga nimadir tortib qo'yilgan hech narsa yo'q, shunda turibdi. Qanaqa shunda turadi, o'zidan o'zi shunda turadimi desa, turadi. Quyosh, yer, 8 ta planeta, yulduzlar qanaqa qilib bo'shliqda, fazoda shunda turibdi. Bir-biriga yopishib bitta katta kamokam bo'lib qolmayapti, yoki gurr etib qumga o'xshab to'kilib ham tushmayapti. Bo'lmasa hamma yo absolyutni vakuum fazo. Absolyut bo'shliq. Cheksiz, cheksiz tonna narsalar og'irligi juda ham unaqa son yo'q, unaqa tasavvur qila olmaymiz uni og'irligini. Shuncha narsa turibdi-ku. Joyida turibdi-ku. Shunday. Xuddi shunaqa qanaqa turgan bo'lsa, o'sha narsalar bu ham shunda turibdi, atomlar. Va oldingi dars bitta men xato qilman. Daji grubiyroq xato bu, kichkina xato deb bo'lmaydi. Nima xatoki? Masalan, mis. Bu mis. Kuprum. Mendeleyev davriy jadvalida kuprum. Mendeleyev davriy jadvalini ham eslatib o'taman. Vodorod, geliy va hokazo moddalar. Kimyoviy elementlar. Mana shu yerda masalan kuprum turibdi. Bu yerda alyuminiy turibdi. Bizani eng ko'p duch keladigan narsalarimiz mis va alyuminiy. Hamma kabellarimiz, hamma avtomatlarning ichi, shinalar,
transformatorlar, elektr dvigatellar. Hamma yerda asosan alyuminiy va mis bilan yo'liqamiz. Shunga shu ikkita metallarni misol qilaman. Shu jadvalda kimyoviy elementni tartib raqami misniki 29, alyuminiyniki 13. Bu shunchaki tartiblab, shunchaki yozilmagan. Bu jadvalni o'zida ancha ilm bor. Jadvalni o'zida uni ximiklar yaxshi tushunadi. O'z-o'zidan tartiblanmagan, o'z-o'zidan bu birinchi ustunda ba'zi elementlar, ba'zi elementlar ikkinchi ustunda. Yoki bu yoqiga strakaga qarasa, ba'zi elementlar bu strakada, ba'zilari bu strakada. Mana bu pastroqda platina, osmiy, iridiylar bor. Aynan shunaqa birki, masalani bir yozib chiqinglar, katelaga deb shunday shunchaki yozilmagan. Katta ilm bor bu yerda. Uni ximiklar shug'ullanmasin, ximiklar foydalanmasin, u ilmdan bizga taalluqligi jadvaldagi elementlarni tartib raqami, periodkoviy nomeri necha bo'lsa, bu shu moddani atomida shuncha elektron atrofida aylanadi degani. Shuncha elektron aylanadi degani va shuncha protoni bor degani. Demak, eslatish uchun yana atomni chizaman. Uje protonlarni bilan chizaman. Mana bu yadro. Yadro tartib raqami 29 bo'lgandan keyin buni 29 ta protoni va 29 ta elektroni bor degani. Har doim elektronlar protonlar soniga teng bo'ladi. Normalda, odatda. Demak, musbat zaryadli protonlardan shu yerda 29 ta bor. Umuman zaryadsiz neytronlar ham bor. Neytron. Neytral so'zidan olingan neytron hech qanaqa zaryadga ega emas. Og'irlik beradi. Atom yadrosida qatnashyapti. Yadrni kuchli beradi, yadroviy kuchli. Lekin zaryadga ega emas. Na manfiy va na musbat. Protonlar musbat zaryadga ega, 29 ta atrofida elektronlar bor. Oldingi birinchi darsda meni qilgan xatoim yadro bo'lsa orbitalarni chizganda bu birinchi orbita, ikkinchi orbita, 3 va hokazo 28 29-inchi orbitada bitta elektron aylanadi. O'sha o'zini orbitasini tark etishi mumkin deb gapirdim, men o'zim ham ko'rib chiqdim de videoni. Mana shu yerda ozgina xato bo'pti. Endi men ximik bo'lmaganim uchun bu mana o'zi asli kimyo mana soham bo'lmagani uchun shu yerda men nazardan qochirganman, xato gapirganman. Keyin bilsam, orbitalar 29 talab orbita bo'lmas ekan. Men har bir orbitada bitta elektron bor deb hisoblab olaman. Har bitta orbitada bittadan elektron yo'q. Ba'zida birinchi orbitada 2 ta elektron, ma'minda 4 ta ham bo'lishi mumkin ekan. Ba'zi orbitada sirasi 8 ta elektron aylanishi ham mumkin ekan. Shuning uchun bu odatda atomlarning atrofidagi orbitalar 4 ta, 5 ta, 6 ta bo'lar ekan. Unaqa bizaga taalluqli aniqlida bo'lsa, metallarda, alyuminiy mislida 4 taginami bo'lar ekan, 5 taginami. Unaqa 29 ta orbita bo'lmas ekan. Ya'ni mana bu yoqqa chizsak, hozir bu ko'rinmayaptimi o'zi? Ko'rinmayotgan ekan. Yadro birinchi orbitada elektron aylanyapti. 2-ta. Ikkinchi orbitada aylanyapti elektronlar, masalan 4-ta. Juda katta tezlikda aylanyapti, uni ko'rib ham bo'lmaydi. Shu oldingan gaplashganimizdek, ko'r bo'lmaganligi uchun o'zi kitoblarda ham
elektron bulut nomlashadi. Elektron bulut, ya'ni bulut bulutda juda ko'p parla bor-ku, suvni zarralari, suvni mayda zarralardan bulut paydo bo'lgan. Juda katta trillionlab trillionlab mayda suvni parlari bor, hammasi yig'ilib bulut bo'lib turadi-yu. O'shanga o'xshab elektron ham shunaqa. O'z birinchidan rastayana kichkina. Bu aylanayotgan radius juda kichkina. Radius juda ham kichkina. Tezlik juda ham katta. Qay darajada katta? Minglab kilometr sekund. Kilometr soat emas, sekundiga. Butkul ko'k fonga bo'yalib qoladi-da. Aylan urgandan tez ko'k fonga bo'yalib bulut bo'lib turadi. Bulut. Masalan, ko'k rangda chizaman. Ko'k deganim slow yo'q, hozir ko'k rangda chizganim uchun. Qarasak, dumaloq ko'k bulut bo'lib turadi-da. Elektron shunaqa tez aylanyaptiki, qatiga to'satdan qatiga qo'limizni olib borsak ham urilaveradi elektron. Shunaqa bir bulut shaklida bo'ladi. 3-chi orbita 8 ta masalan va hokazo oxirgi so'nggi orbitada bizga buni ahamiyati yo'q. Buni endi sal kurga zo'r uchun aytilyapti. Aslida kimyochilar menga e'tiroz qilishi mumkin. Yo'q, mister, birinchi orbitada 2 ta elektron aylanmaydi, bir dona aylanadi. Ikkinchi elektronda 4 ta emas, 8 ta aylanadi deyishi mumkin. Vabshe-da 3 4 ta bo'lmaydi, 3 tagina bo'ladi. Mister elektron aylanib turgan orbitalari deb e'tiroz qilishi mumkin. Mumkin, men xato qilishim mumkin ximiyada. Muhimi bo'lmas. Bizaga muhimi. Shunday bir moddalar borki, yer sharida shunday bir moddalar, rudalar bor ekanki, qarasak, insoniyatga foydalansin deb berilganda yaratuvchi tomonidan. Tekshirib qarasa, bir rudalar bor ekan konlarda. Rudalarni eritsa, ichidan mis, temir, alyumin oqib tushar ekan, metal. O'sha metallarni bundoq ichiga qarasa, mikroskopda bitta xossasi bor ekan. Mana qo'limdagi plastikda, markerda bu plastik tok o'tkazmaydi, sababi yadrosi hamma elektronlarni kuchli nazorat qiladi, hech qaysini qo'yib yubormaydi. Men orbitani tark etaman, men bir aylanib kelay. Bitta joyda aylanavurish jonga tegdi. Zerikib ketdim, men bir aylanib kelay desa ham umuman ruxsat bermaydi. Hamma elektronini mahkam ushlab turadi yadro. Nima bilan ushadi deganda uni qo'li yo'q, uni bir uzini tortib qo'yilgan bir zanjiri yo'q. Elektrik kuch bilan ushlab turadi o'zini, tortish kuchi bilan. Chunki bu qattan o'zi oldingi darsda ham aytildi, bu yoqqa qulam kelib yopishib qolmayapti, markazdan qochib katta tezlikda aylangani uchun markazdan qochma kuch bilan bu yoqqa emas, bu yoqqa talpintiryapti markazdan qochma kuch. Uzilib ham keta olmayapti, chunki bu manfiy, bu musbat. Orasida zaryadlar aro tortish kuchi bor bir-biriga. Yaxshigina tortish kuchi bor. Shu joyda shuni ham sirasi kelishib ketinglar. Ikkita manfiy zaryadlar. Ikkita manfiy zaryadlar bir-biridan itariladi. Musbat manfiy zaryadlar bir-biriga tortiladi. Musbat bilan manfiy zaryad hamisha bir-biriga intilib kelib yopishib olish paydo bo'ladi. Manfiy manfiy yoki musbat musbat, faqat manfiy emas. Musbat musbat zaryadlar umuman adna imyonni, adna ikkalovi musbat, ikkalovi manfiy zaryadlar bir-biridan hamisha itariladi. Hech bir joyga yaqinlashtirsa yana tislanib ketaveradi bir-biridan.
plus minus iki xil zaryadlar bir-biriga tortiladi. Yadrodagi musbat protonlar mana shu elektronlarni ushlab turibdi hammasini. Hammasini. Mana bu plastikda hamma bizaga orbita qiziq emas. Hozir eminda mana shu plastik nimadan yasalgan? Masalan, polipropilendan yasalgan. Yasalgan. Shuni nechta orbitasi bor? Yadroni atrofida har bir orbitada nechtadan elektron bor? Unisi qiziq emas bizaga. Bizaga qizig'i erkin elektroni bormi yo'qmi? Bunda yo'q. Hamma orbitasini elektronini mahkam nazorat qiladi. Hech qaysisini o'zini orbitasidan chiqib, uzilib chiqib, atomlar aro oralig'ida sayr qilib yurishiga yo'l qo'ymaydi plastik. Shuning uchun ham tok o'tkazmaydi o'zi. Nega? Chunki tok shartiga tushmaydi. Yo'naltiraylik bir joyga, yo'naltirib harakat qildiraylik desak, zaryadlangan zarrani o'zi yo'q bunda. Bunda zaryadlangan zarralarni o'zi yo'q. Metallarda, aynan metallarda bor. Shuning uchun ham biz metallarni keng ko'lamda o'zimizning sohaga tatbiq qilyapmiz-ku. Kabellar yasab oldik, shinalar yasab oldik, transformatorlar yasab oldik metallardan. Nimaga bizga aynan shu xossasi qo'l keldi? Shuni bilib qoldik va hayotga tatbiq qildik. Demak, oxirgi elektron yadroni tark etib ketishi mumkin. Tark etib chiqib ketishi mumkin. Bitta bundan chiqdi, bitta bundan chiqdi. Mana shuna qilib katta tezlikda atomlar aro, ana endi atom deyishim ham xato bo'ladi buni. Atom deb elektrikki neytral narsaga aytadi. Mis atomini 29 ta proton, 29 ta atrofida elektron, 29 plus plus 29 proton, minus 29 proton, elektron barobar necha? 0. Summarni zaryadi atomni summarni zaryadi 0 ga tengdi normalda. Endi bitta elektroni buni chiqib ketib qoldi. Chiqib ketib qoldi. Qanaqa chiqib ketdi? Ya'ni buni aylanib turgan tezligiga nisbatan protonni tortish kuchi u qadar mustahkam emas-ku, tark etib ketishi mumkin. Mana bu tark etishi bilan plus 29 protonlar joyida turibdi. Proton hech qayerga ketmadi. Minus 28. Elektronning bittasi atomlar aro oraliqda yuribdi, aylanib. Demak, plus 1 bo'lib qoldi. Mis kristallik reshotkadagi atomlari endi atom bo'lmay qoldi. Summarni zaryad tomonidan 0 bo'lsa atom deyiladi. Agar bitta elektronni berib qo'ygandan keyin ion bo'lib qoladi bular. Shuning uchun bundan buyon ionlar kristal panjarada misni ionlari desa to'g'ri bo'ladi. Atomlari desa noto'g'ri atama bo'ladi u. Demak, oldingi darsiga xatoni aytdim. 29 ta elektroni bor desa, 29 ta orbita bo'lmasa ekan. Men har bitta orbitada bir dona elektron aylanadi deb aytvorimmanda. Alyuminda 13 ta masalan. Alyuminda elektronlari kam, 13 ta dona. Xo'p, demak yana bir gap, modomiki musbat zaryadlar bir-biridan itarlar ekan. Nega neytronlar mana bu qanaqib turibdi? Protonlar. Protonlar yadroda qanaqib yonma-yon turibdi? Nega bir-biridan qochib
yakka bir yakka saçılıp gitmiyordu dese yok. Bu da birbirinden itarlı uç güç var. Lekin yadrovi güçleyen var. Şimdi bu kopra yadırışkile, kvantivi fizike, kvantivi mekanike, yani sahalarına ait gaple bile ağır temeli bile kıyın az. Çünkü farvajlengen sarı adamla bir tamamdan zor zor keşfiyatlayan kuvvetli. Bir tamamdan az yine miye gavlep getip o birisine tüpik giyem kırp kuvvetli. Tasavvuru gizgimi kuvvetli değil. Lol kuvvetli bu mucizeye, bu ilimge. Ve özüge özü etuvvetli. Alımda boylanma, özüm akademik boylagen ekenme. Dünyanın ilmini su içi vardım da öyle geneken ben de o akademikle oturup dedi o da. Öyle geneken ben nöle geneken ilimde diyen kulasik iki vattı. Çünkü başı da atımı topu bana en küçük zarrede bayram kıldı adam zat. Karası atımı ozu yadru ve atrafı da aylanmadıkken elektronlardan ibaret eken. Mana endi topdik. Eng kichik zarralar elektronlar va yadrodagi protonlar ekan. Neytronlar ekan deb bayram qildi. O'sha kungi kashfiyotini bayramla qilib yuvishdi, kak xursand hamma. Oradan bir necha yil o'tib, yana ham kuchli, tochli mikroskoplar chiqib, yana tadqiqotlar davom etsa, protonlarning o'zi bo'lay bo'lay ekan o'zi 2-3 bo'lay ekan. Mana bitta bir dona proton deganimizni o'zi. Oxiri elektronni o'zi bu hech qanaqa bir massaga ega narsa emas. Bu elektromagnit to'lqin degan versiyalar ham bor o'sha hozir. Bu zugustok energiya, ya'ni energiyani zugustoki nima deydi uni? Quyqasimi? Umuman judayam kvant mexanika, kvant fizika uje yengi-yengi narsalar ochilib, xullas lol bo'lib qolyapti odamlar. Xo'p, biz ularga chalg'imaymiz. Bizani ishimiz nima? Bizani ishimiz metallardagi mana shu xossasidan foydalanib, o'zimizni hayotga tatbiq qilib, hayotimizni nimanidir yengil qilib berish. O'zi butun o'zi mana shu suhbatlar, soatlar, hali xudo xolisi yana soatlab suhbatlar bo'ladi. Tema katta, ilm katta ilm bu. Vaholanki bizi butun elektrikaga doir olami bitta sektorda yuramiz-da, mana bundagina. Uni ham bu yerda elektronika bor. Plazma bor, elementar tokla bor, mamitida yuramiz. Mashtida. Shuni o'zi ham ancha suhbat, ancha dars. Xudo xolasa uni davom etamiz hali. Mana shuncha gap, shuncha dars, hamma narsa nimaga bo'yapti? Sut nima? Mag'iz mohiyati shu jarayonlarni, shu fizik jarayonlarni bizga hayotga tatbiq qilishimiz. Nimadir og'irimizni yengil qilib olishimiz, qaysidir ishimizni bajartirib olishimiz. Mana shu hamma ma'nosi shu. Hamma ixtironi, hamma g'oyani, hamma topilgan narsa, hamma fizika qoidalarini mag'zi agar shunda gaplashsa, shu doskada qolib ketursa, uni hech qanaqa ahamiyati ham qiziqi ham yo'q, behuda bo'lib qoladi. Kerak emas, nima qilamiz uni? Hayotga tatbiqi muhim. Biz shuni hayotda bir o'zimizni nimadir qaysidir ishimizni shunga qildirib olishimiz kerak-da. Bizni qiynab turgan qaysidir ishimizni o'zimiz qilmasdan ha deb odam ruchno ishlayveradimi o'zi? Qora terga botib mana shularni vinidrat qilib hayotimizni
komfortlaştırib olishimiz kerak. Albatta, faqat yaxshiligiga, ezgu niyatlarga bo'lish kerak. Insoniyatni sog'lom bo'lishiga, hayoti farovon bo'lishiga, hayoti komfortli bo'lishiga, yaxshi yashashiga xizmat qilish kerak. Yomonlik emas. Demak, İyonlar, uje atom demiyorum, uje iyonlar, iyon, çünkü bitti elektron yok. Ha, bu da yapçalı kaldı. Demek ki neytronlar, protonlar birbirinden atılıp gitmiyordu. Ve bu da yadrovi, orası da bir kargiyem neytron yok değil. Orası da bir kargiyem neytron yok. Kuru protonlarını uzu alıp, musbat zaratli protonlarını maçtan orasından terip teri alıp, Mahmut ki koysa, stol bosa, çukurra. Paskan bunda çukurra bo'lgan mana shu protonlarni hammasini shu yerdan yulib olib, 29 ta protonni yulib olib, chuqur stolga shunday tashlasa, kelib bunda bir-biriga tegib, mana bunaqa jamlanmaydi. Hammasi tislanib qochib ketadi bir-biridan, mana bunaqa bo'lib. Hammasi Mamutlarga o'tib oladi. Bittasi Mamutda, bittasi Mamutda. Hech qaysi bir-biriga kelib yonma-yon turishga toqat yo'q. Hammasi yoyilib oladi. Nega? Hammasi musbat chunki etildi. Musbat zaryadlar bir-biridan faqat tislanadi, faqat qochadi. Manfiylar ham shu. U adnemyonkalar shu. Raznemyonkalar tortiladi. Butta sochilib ketmasligiga sabab boshqa yadroviy kuchlar bor. Bularni itarilish bir-biridan itarilish kuchi F bo'lsa, yadroviy kuch bundan ancha katta. F yadroviy kuch. F elektrik kuchi bu. İkkita musbat zaryad bir-biri bilan chiqishmay, bir-biridan nari turmandan, san nari tur deb itarib sani ko'rishga toqatim yo'q deb, bunisi bu yoqqa, bunisi bu yoqqa ketib olaman desa, shu bir-biridan itarilish kuchi yadroviy hammasini bir joyga jamlab turgan kuchcha oldida kichkinadek, o'shaning uchun jamlab turdi. Bu yerda boshqa kuchlar ham bor. Ba'zi kuchda gap qotdi-da. Masalan, ikkita magnit bor. Hammamiz magnit o'ynaganmiz yoshligimizda. Ikkita magnit bor. Magnetda endi plus minus bo'lmaydi, shimol janub bo'ladi. U ham obrazni. Bu hamma narsa uslovni odamlar o'ziga bir shartli belgilar qilib olib, plus deganda hech qanaqa o'tdi bir plus degan yozuv yo'q, bir nima yo'q. Bu hammasi shartli narsalarki, ertaga hisob-kitobda ha bu plusmidi, demak minus bilan yishib ketadi-da, 0 bo'ladi. Plus bo'lsa, demak bir-biridan qochadi deyish uchun o'ziga uslovni qabul qilib olgan narsalari bu yerda kristallik panjara ham yo'q. Ko'p narsa bular qabul qilingan narsalar, hech kim ko'zi bilan ko'rmagan buni mikroskopda ham. Magnitda ham shimol, janub bu faqat shu bir-biri bilan ikkitasimda itarilayotgan bo'lsa, bir-biriga olib kelsa. Shimolga shimol to'g'ri kelib qopdi yo janubga janub deymiz-da, agar bunda o'g'irsa tortiladi chap ketib. Agar teskarini o'g'irsa, bundoq suv sezamiz bir-biridan. Yopishkisi kelmayotganini sezamiz. Lekin magnit kichikroq bo'lsa, kuch bilan yopishtirib qo'yamiz. Yopishmaydi, bundoq suv yana otilib ketadi. Lekin bir-biriga tegizib qo'yamiz-da. Ya'ni bularni xarxashasi, bularni yo men toqatim yo bu bilan ko'rish, bu ham plus ekan, men ham plusman. Toqatim yo'q bu bilan, bundan nari qiling mana deyishiga qaramay turib, kuch bilan olib kelib tegizib qo'ysa, nima qiladi? Majbur tegiveradi. Chunki bularning o'zaro kuchi bizani biligimizdek kuchdan kichkinadek, lekin katta magnit bo'lsa-chi? G'ishtdek ikkita neodim magnit bo'lib ham oddiy emas. Neodimiy bo'lsa, yani hozirga chiqqan juda ham kuchli qilingan poliyasi. Bizani kuchimiz yetmaydi, olib kel, mana buni bir-biriga tegizib bergin. Senga mukofot beraman desa ham, olib kelamiz, tegiz olmaymiz. Demak, uje bilagimizning kuchidan bu ko'p.
Albatta hamma narsa kuchlarning nisbatiga bog'liq. Yadroviy kuchli bularni jamlab turibdi. Bularni har xashasi men plusman, bu ham plus ekan, mendan nari bo'lsin degan har xashasi ketmayapti. Kuch bilan jamlangan bular. Xo'p, bu ketdi. Bu tushunarli. Demak, oxirgi orbitalar tark etishi mumkin. Va mana shu narsa o'zi bizani sohamizga asos bo'lib, shuni ustiga biz qurib oldik. Shuncha narsani bilib qoldik-da. Insoniyat bilib qoldiki, metal degan narsalar bor ekan yer yuzida, rudalarda konlarni olib eritdi. Qarasa, aynan metallar plastikda yo'q mana. Befoyda. Atomlari juda ham ziqna bermaydi, hech narsa bermaydi. Hammasini yonida qolib o'tiradi o'sha. Hech atomlar aro plast oralig'ida hech qanaqa daydib yurgan elektron yo'q. Bo'ldi, bundan tok oqiza olmaymiz, nima qilamiz buni? Hech narsa qila olmaymiz. Shuning uchun ham bundan kabel yasa olmaymiz. Naborot tok o't endi buni tok o'tkazmaslik xossalaridan foydalanamiz. Insoniyat shuda, inson shu, o'zi hamma ma'no shu deyapman-ku, har bir ixtiro, har bir narsani qarab turib, izuchat qilib turib, buni fizik xossalarini aytib berchi menga. Bu shunaqa, umuman tok o'tkazmaydi bu. Umuman erkin elektron yo'q bunda. Bunaqa, bunaqa sana bersam, ximik xossalarini aytib berchi. Suvdan qo'rqmaydi, yotaveradi suvda. Oziq-ovqatga o'xshab mog'ollab achib sasib qolmaydi. Xo'p, yana falon kilovoltga chidaydi, 1000 voltni ham o'tkazmaydi. Elektrikli, deelektrikli yaxshigina. Aha, yana va hokazo u bu fizik xossalarini, kimyoviy xossalarini sana bersam, keyin bu odam ayni mamma narsa bo'p ekan-u deydi-da, hayotdagi nimagadir tatbiq qilinadi. Kabellar izolyatsiyasiga masalan. Bu yerda ham shu metallarning xossasini biz bilib oldik-ku. Erkin elektronlar bor ekan. Hammasi tutqun emas ekan, mana bular tutqun. Bu mamyoni bu yog'i erkin emas, erki qo'lida emas, tutqun bular. Hech qayerga keta olmaydi. Lekin oxirgisi ketar ekan. Orasida yuribdi. Bundan uzilib ketgan. Bundan chiqqan, bundan chiqqan yuribdi. Qancha yuribdi elektron? Juda ko'p. Xo'p, yuribdi, qancha yuribdi? Juda ko'p. Juda ko'p qancha u? Sal aniqroq gapiring, desa. Unaqa sonni bilmayman-da. Masalan, 1 6 ta 0 bo'lsa, million bo'ladi. Yana millionning mingtasi 900 milliard bo'ladi. Milliardning mingtasi trillion bo'ladi. Trillionning yo'g'ini men bilmayman. Minglab trillion, mana shu trillionning mingtasi bo'ladi-ku, mana qanaqa son, katta. Trillionning mingtasi, minglab, yuz minglab trillionta. Shunaqa ko'p. Yo, qanaqa shu kichik qancha joyda shu? Shu qancha joyda? 100 minglab trillionta elektron qancha joyda yuribdi? Arzimagan mashincha joyda. Shuncha joyini kesib olinglar-da kabelni. Manali kabel 2 ga 1.5 mi mashincha joyini kesib olsa, mana mashincha joyda shuncha yuribdi. 100 minglab trillionta elektron. Ya qanaqa sig'yapti? Shuncha narsa sig'adimi? Sig'adi. Chunki biz o'zi eng elementar zarra haqida gapiryapmiz. O'z odamzod topgan eng kichkina zarra atom haqida gaplashyapmiz. Atom juda ham kichkina narsa bu. Atom kichkina bo'lgandan keyin uni atrofidagi elektron undan ham kichkina, chunki atomni
99 faiz, yani 99 faiz ağırlığı yadrosu da yotadı. O zaman atom cüde kiçkine nasıl? Yadrosu ondan hem kiçkine nasıl? Atrafıdaki elektron ondan hem kiçkine nasıl değil? Biz o tek kiçkine bütün varlığı da insaniyet erişken o tek kiçkine nasıl yapıyoruz değil halde? Şunun için bu maçlar için memnunarsa o bütün yer şaradan kattı değil bu. Biz hani yerge min tek eledi değil mi uçan? Bize ki o 1 milimetre vay o namençe diyemiz 1 milimetre değil mi? Ne 1 milimetre? Vay o 1 santimetre. Yani yarım santimetre. Biz ki yine narsayken diyemiz bize kattığımızı değil. Boyumuz 1.70. Bir de pancamızın ozu neçe? Barmağın ozu 7-8 santimetre. Bize ki kiçken eken eşine. Elektronligi bu juda katta bu shotdan yerdan oygacha masofa bo'lishi ham mumkin-da elektron uchun. Shuning uchun 100 milliard trillionlar, trillionni bittasi emas, trillion o'zi katta son. 12 ta nolli bor. Trillionni 100 mingtalabi yuribdi. Katta tezlikda. Xo'p endi iyonlar atom bitta elektronini yo'qotib, o'zi iyonga aylanib qoldi-yu, demak musbatlik bo'lib qoldi bunda. Elektron chiqib ketgani bilan bundan buni o'zida oz musbatlik paydo bo'ldi. Demak bu elektron tortishi mumkinmi? Mumkin. Tortadi ham. Elektron ba'zida aylanib yurish mobaynida bitta anaqani orbitasiga tushib qolishi ham mumkin bitta atomni. Oxirgi orbitasiga. Tushib turib, bir ikki aylanib yana chiqib ketishi mumkin. Buni orbitasiga tushib qolib yana chiqib ketishi mumkin. Xullas, tushib qolib, chiqib, tushib qolib yurgani bilan summarni mana shu joyda trillionlagan elektron bor, manfiy zaryad, mana zaryadlangan zarralarimiz juda ko'p bor. Bo'lganda hamki trillion trillion zaryadlangan zarramiz bor. Endi shuni bir tomonga yo'naltirib harakat qildirib yuborsa bo'ldi. Shu tok bo'ladi va tokki xossalari chiqib keladi. Bizaga o'zi tok ham nimaga kerak o'zi? Savol beramiz-da, hozir shuncha gaplashyapmiz. Zaryadlangan zarralarning tartibli harakati nimaga kerak o'zi bizaga? Tok nimaga kerak? Tokki iminni xossalari kerak. Tok oqissak, o'shandan keyin paydo bo'layotgan xossalari kerak va uni ham darhol hayotimizga tatbiq qilib olishimiz uchun kerak-da. Mana ma'no nima? Tok qanaqa xossalari bor? Tok nur chiqaradi. Va lampochkalarda, osvetleniyada ana u xossasidan foydalanib olamiz. Istadi. O'zi oqayotgan joyini qizdiradigan effekti bor. Qizdirib isim olamiz sovuqda. Magnit maydon hosil qiladi atrofida. Undan bir qator narsalar yasab olamiz, uni gaplashamiz hali darslar davomida. Hozircha oldiga o'tib ketmaymiz. Xo'p. Shuncha elektron yuribdi. Bular nega bir-biridan manfiy zaryadlar qochadi deyildi? Nimaga bular bir-biridan qochmayapti, tislanmayapti? Shuncha narsa trillionlagan elektronlarsa qochadi. Lekin qochib qayerga boradi qochib? O'zi ikkita dona bo'lsa ekan, buni ichida ikkita dona bo'lsa ekan, bittasi mana yo'lida yursa, bittasi bu yo'lida yursa-da, juda ham ko'p-da. Bu yoqqa qochaman desa, mana bitta milliardtasi bor. Hammasini zaryadi manfiy. Voy, bo'tta juda ko'p ekan-da, bu yoqqa qochaman desa, bo'tta bor. To'li bo'lganda, to'li bulut. Bu qocha degan joy ham yuraveradi, mana shunaqa aylanib, bir-biriga turtilib, surtilib yuraveradi katta tezlikda. Bunaqa hammasi bilan mana bu yoqqa
yarmı bir yakı, yarmı bir yakı kevamiydi, ortağını boş kılıp. Kanakı bir yakı kelamiydi çünkü hamas manfi bulan için bitti cahiyem camlan olmuydu değil mi? Yine atılıp getirdi bir yakı. Sal camlan vatkanı bilinse elektrik maydanını küçük aşıp getirdi de yine bir yakı atı varadı. Hulla summarına boyalıp gitti. Sumarını maşitte yürüyordu. Havatik hareket kılıp, beytartıp hareket kılıp. Oz atımlarını çizmeyi duramam ama elektronini. Yüz bin trilyondan bir tane donası. Havatik hareket kılıp, yani beytartıp, ısıklıydan bugün hareket kılıp yürüyordu. Zaryatlangan zarra bor. Lekin yo'nalgan harakat yo'q-da, yo'nalmagan. Shuning uchun tok planetasi yo'q bo'ldi. Aslida tok planetasi bor ham o'zi. Aslida mana mana shu uchastkada yo'nalgan-ku harakat. Mana tekis bu yoqqa kelyapti-yu. Va mana bu uchastkada tekis bu yoqqa kelyapti-yu. Mana zaryatlangan zarra ham bor va yo'nalgan harakat ham bor. Demek ki Tokyo değil vattı. Aslında bar Tokyo. Nano, nano, huddu mamı birden kegen bir ağıda 18'te 0 turgendik elektronların sonu. Buna bittesini payda kovatken Tokyo şu derecede meyde bulabildi. 0 bütün. 0, 0, 0, 0, 20'te, 25'te 0'dan kegen 1 amper bulabildi. Bu şuna kange kichkina tokki buni xossalari yuzaga chiqmaydi. Butun bir o'tkazgichchi bizaga bizni sezmaymiz-da. O'zi bor tok. Bittagina elektronni ham toki bor. Bittagina elektronni ham hattoki elektr magnet maydoni bor. Tokdan hosil bo'lgan. Bir donasiniki ham bor. Mamatda betartib harakat tok yo'q deyormizmi biz? Yo, u umumiyroq gapdi. O masştab mirov yap. Aslida mikro olamga kirganda bor tok. Çünkü zaryatlangan zarra bor va uni harakati bor. Mana shu uchastkada mayli. Obshiy aylanib kelgan butun mana shu kesib olgan o'tkazgichimizdan bir qarich kesib olgan joyimizda summarni bu bilan yeyishib ketib, keyin mana bu yoqqa yurganda mana bu tok bilan yeyishib ketib, summarni 0 bo'lib qolgani bilan, lekin mana shu uchastkalarda tok ham bor. Magnet maydonam bor, mana shu uchastkalarda. Lekin o'ta o'zi qanaqa kichkina bo'lsa, uni paydo qilgan toki ham 0 dan keyin 20 ta 30 ta 0, 0 butun 0 0 0 0 30 ta 0 dan keyin 1 amper masalan. Juda ham kichkinada. Uni bizaga xossalari yuzaga chiqib kelmaydi. O'tkazgichi yuzasiga xossalari chiqib kelmagani uchun bizaga ahamiyatsiz. Bizaga ahamiyatsiz çünkü bizani maqsadimiz yana takrorlayman quru teoriyalar quru mana prosta ta gaplashish emas bizani maqsadimiz shu narsani hayotimizga tatbiq qilib hayotimizni komfortlashtirib olish ha deb o'zimiz qora ish qilmay mana shunaqalarni bo'yniga yuklab o'zimizni maqsadimiz yo'lida ishlatib og'rimizni yengil qilib olish turmuş tarzımız yani. O neme bu seyem de. Bitti gene elektronunu payda okuyen Tokyo magnet maydanı bizdeki kem konuk muyumuz onge? Bana şunu için hem yöneltirmem bize bize. Trilyon tasını. Trilyon tasını yöneltirsek koşulup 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 tamam tamam kol bulup bizdeki kegen ya o nasım kızı verirdi. Nihrom Nihrom'dan abagrivatil boru. Kızı beredi de oturup soğudu ısın olamız. Müzdero obyekt işle otken bolamız, iştirabak otken bolamız, mantaj otken bolamız, oynalı yu, soğup getemiz, bana soğuk düştü. Tokki kızdırış hassasından faydalanıp, şuna nihrom spiralle tokki tıkıp ısın olamız. Bitti elektronunu mana bu tokimalar
Qanaqa ism olamiz uni? Bizaga nihrom summarni hammasini yo'naltirsak 100 ming trilyon. Bu yoqda trilyoni bor. 100 ming trilyon elektronni bir tomonga yo'naltirsa, nano pikomi undan ham kichkina to'klar qo'shilib, issiqligi ham bizga yavni issi beradi-da. Maqsad shu, bo'lmasa lekin molekulyar atomar uruvinda har bitta elektronning yurgan yo'lida tok ham bor, magnet maydon ham bor, qoida ishlayveradi. Qoida 100 ming trillion uchun emas, qoida bir donasiga ham ishlaydi. Faqat uni biz hayotga tatbiq qila olmaymiz. Demak, elektronlar yuribdi. Xaotik harakat qilib, bittasi bu yoqda yuribdi, bittasi bu yoqda yuribdi. Xullas, buni chizib bo'lmaydi. Mana shu bo'yalib qolgan. Tutun. Shaffof. Mana buni tayyorlab qo'ydim hozirgi misolga. Ana shaffof. Narsani ichida tutunni faraz qiling. Tutun. Bo'yalib turibdi. Elektronlar juda ko'p va juda katta tezlikda harakat qilyapti. Juda ko'p. 100 minglab trillionta. U ma'mincha joyda shuncha, ma'mincha joyda u 100 minglab trillionta. Ma'mincha joyda endi faraz qilavering, bu qancha bo'ladi? Ko'p, biz uchun cheksizga yaqin. Shuncha narsa sig'ayaptimi? Sig'ayapti. Chunki bu juda kichkina narsalar bular. Yaqinda topildi bular. Insonlar o'zi yaqinda topib bayram qildi. Voy, elektron bor ekan-a deb. O'ta kichkina narsalar haqida gaplashyapmiz. Endi oldingi darsdan eslatma ko'payib ketdi. Mayli, yana qo'shimcha yana kaskadni tushuntirgan yana foydadan xoli emas. Birinchi darsda sal ilg'amay qolganligi. Xo'p, demak, endi elektronlarni bildik, hammasi to'zg'ib yurgan ekan. Summarni bizaga bizni sezadigan to'p chiqarib bermayapti. Shuning uchun yo'naltirmoqchimiz. Ya'ni foton bora quyoshdan tushayotgan nur. Quyoshdan nur tushayapti. Hammamiz qiyammiz buni yoshlikda qiziqib. Quyoshdan nur tushayapti. Qo'limiz uncha qizimayapti. Chunki nur foton ham juda kichkina narsa, uni kelib urilgandagi energiyasi ham kichkina. O'tda ham trillion trilliondan tushib turibdi-da. Biz sezmayapmiz. Sezish uchun nima qilamiz? Lupani olamiz. Lupani olib qo'limizga mundoq qilsa, hammamiz qiyamiz uni. Mundoq fokuslasa, hammasini mayda anaqa tushib yotuvdi. Xuddi menga o'xshab trillionlab fotonlar tushib yotuvdi. Mana qo'limiz. Qo'limiz, barmoqlarimiz. Hech narsa sezmayotgandik. Mahmudga jamlovchi lupani qo'ydik. Nur keldi. Bu yoqqa sindi, bu yoqqa sindi. Bu yoqqa sindi. Bu yoq uchun optika, bu ham fizika, bu ham ilm. Linzalarni vipukli qabarig'i bor, botig'i bor. Xabarig'i mana bu yoqqa bitta joyga fokuslab beradi. U alohida ilm, alohida tema. Lupani qo'yib fokuslovdik, hammasini bir nuqtaga qilovdik. Qo'limiz kuydi, hattoki tortib oldik. Hattoki yog'ochlarni olib mundoq qilsa, yog'ochlar tutab ketyapti-da. Bo'lmasa lupani shunday olib tashlasa, hech narsa qilmaydi. Yog'och isimagan ham, masalan, erta bahorda. Erta bahor kunlar hali issiq bo'lmaydi hali. Qorlar ham erimagan hovlilarni o'tbotida qor bordi, kun quyoshi ham kuchi yo'q, o'tiramiz ana maza qilib isina olmaymiz ana hovliga chiqdi. Quyosh bor, kuchi ham yo'q paytlarda. Yonimizda bir bo'lak yog'och taxta bor ekan, muzdekkinada. Qo'limiz ham muzlayotibdi, ya'ni. Ana yozda chillasida zagara chiqib yotadi odamlar plyajda. Shundoq bilinadi, issiq yo'q, issiq. Lekin shunday lupa qo'ysa, o'sha sovuqda ham, bahorda ham
Şunda lupa koyup cemlesek, kolumuz küyüp, bir sekund ki kami tart olamız. Bayağı muzlu yağaççı çürsek, yağaç tutup gitedi. Demek ya, mikro nana küçülenimizi cemledik de, tamı kul bulup, hani indi onun efekti bilindi bize ya. Keyin yettik, ha bunu pahutge, bir sayohatlige bitir, lupa avalış gereken. Govurtimiz qomay qolsa yomg'irga mana paxotchilar bor u tog'larda yaxshi ko'radi anaqalarni. Yovvoyi tabiatda aylanib yuradiganlar bor. Govurtimiz bo'kib qolsa lupani o'zida xas-xashini yoqib olsa bo'lar ekan deb hayotga mana tatbiq qilinyapti mana yana o'sha gap. Hayotga tatbiqi muhim buni hamma narsani. Ma'nosi shu. Bittasini o'zini effekti yo'q bizaga. Bizani ham elektronni kichraytirib, o'sha olamga tiqib olsa, ana unda keyin bir dona elektronni tokidan foydalanib, bir uylarimiz isitib olardik, bir donasidan. O'zimiz ham elektrondek bo'lib qolsak. Demak, biz buni yo'naltirishimiz kerak. Toma-toma ko'l bo'lishi uchun bizni yo'naltirishimiz kerak. Shuncha elektronni bizaga u bittasini mammuchaskadagi kichkina toki 1001-ni mammuchaskadagi kichkina toki qoniqtirmaydi bizani. Bizani qoniqtirmaydi. Biz buni hayotga tatbiq qila olmaymiz. O'zimizni olamga, hayotimizga tatbiq qila olmaymiz, chunki biz o'rta olamni vakilimiz, makro olamni bu mikro olam tatbiq qila olmaymiz. Masshtabni tenglashimiz kerak. Mikroni makroga ko'tarishimiz kerak. Uning uchun bo'ldi. Betartib yurish tamom. Hamma davay krugom sharqqa qarab yuramiz. Kun chiqar tomonga yuramiz. Kun mantan chiqyapti deylu. Bo'ldi, har xil betartibli, bevoshli tugadi. Hamma kun chiqar tomonga deb hammasini bir yoqqa shayat qildirsa, ana keyin buni to'ki qo'shilib boyiga quyosh nuri linzadan keyin qo'limizni kuydirganda o'tkazgichchi atrofiga, ichiga umuman buni elektrik hossalari yavni chiqib keladi. Biz uni o'zi sezadigan uruvinga ko'tariladi, mikro-mikrolar yig'ilib, nanolar yig'ilib makroga ko'tariladi, biz uni keyin sezamiz. Wolfram spiraldan o'tqisi cho'g' bo'ladi. Mana necha yil yashadik nakal lampalarda. Xonamizni yoritib olamiz. Shuni bir donasiga xonamiz yorimasdi, bir donasiga wolfram qizmasdi. Va hokazo. Abagrivatel yasab olamiz. Maslinni ham teng qizitdi, teng ichida o'sha nehron bor. Spiral bo'lmasa ham, hammasi shu issiqlikdan, elektrdan qizish jarayoniga asoslangan. Xo'p, endi yaxshi. Biz bilib qolsakki, ya'ni elektron bulut. Men orasiga yana bo'yalib, anu ko'zga yoqimsiz bo'lib ketyapti-da, oraga atomlar chizilib. Atomlarni chiz, yana atom deyapman. Xato. Nima deyishim kerak? Ionlarni deyishim kerak. Atom emas. Bo'l, bittadan elektronini berib, elektrikski neytral narsaga atom deydi. 29 ta misda
29 ta elektron, 29 ta proton. Bunisi minus, bunisi musbat. Neytronlarda zaryad yo'q. O'shaning uchun ham neytron deyilgan, neytral so'zidan. Jamlanganda o'zini atrofiga elektrik xususiyatlar chiqarmaydi, chunki summarni elektriski neytral bo'lgani uchun. Lekin bitta elektronni berib yubordi-yu, mayli. Mayli, odamlarning bilagasiga xizmat qilgan insoniyatda. Mayli, menga 28 ta elektronim aylanib turgani yetadi dedi-de, yadro. Bo'ladi, 28 ta elektron aylanyapti. Bittagina sani berib yuboraman. İnsoniyatni foydasi, farovonligi uchun deb bitta-bitta berib yuborgan. Orbitasini tark etib aylanib yuribdi mana. Ora-orada orbitaga kirib qoladi. Tark etdi bo'ldi emas. Ora-orada o'sha yerda elektron yetishmaydi-yu. Yurib-yurib kelib turib bir tushib, ikki marta aylanib yana chiqib ketishi mumkin. U farqi yo'q. Biz bu detallarga kirishimiz kerak emas. Gap ana qilib ketadi unda. Bu boshqa ilmda bu. Uni o'zining mutaxassislar shug'ullanaversin. Bizaga qizig'i aynan metallarda xudo yaratib qo'ygan hammasi baribir ushaqqa borib taqalaveradi. Yaratuvchi bizaga yaratib rudalarni qilib mana foydalan deb o'tta-bo'tta metallarni, moddalarni berib qo'ygan ekan. Saviyamiz rivojlanib 20-asrga kelib bilim qo'limizdagi asbob-uskuna texnologiya saviyamiz o'shanda yetib ketdi. Qarasakki, mamma ahvol, qarasakki metallarda bemalol elektron bulut bor ichida. Oxirgi elektronlar chiqib aylanib yurar ekan. O'yladik, shuni qanaqa qilib biz maqsadimiz yo'lida ishlatsak bo'lar ekan, hayotda bir ishimiz aniq bitirib olsak bo'lar ekan, nima qilsak bo'lar ekan deb o'ylandi. Qarasak bor ekan. Ha, yana bitta narsa, aynan misda 29 ta, alyuminda 13 ta elektron bor degani, mana shu hammasi aylanib yuribdi degani emas. Yo'q, bu atrofida aylanayotgan elektronlar. Buni bir donasini yoki ikki donasini beradi. Bu eng oxirgi orbitada aylanayotgani o'rtadagilar hech qachon bermaydi uni. Mana u ham nisbiy narsa. Bermaydi. Yana o'sha birinchi dars degan gaplarga qaytamiz. Birinchi darsda bir joyda qisqagina aytib o'tib ketildi. Bu dunyoda hamma narsa nisbiy, absolyut emas. Mutlaq narsa yo'q bu dunyoda. Hammasi nisbiy. Qaynoqmi? U mamindan qaynoqroq. Bizi qo'limizga qo'lingni tegma anu kaminga kuyasan desa bir ushasi qo'limiz kuyadi. Duxovkaga tegma qo'ling kuyadi desa bir ushasi qo'limiz kuyadi deb qaynoq ekan deymiz. Biz uchun qaynoq 36.6 u 180 gradus. Qo'limiz 36.6. Biz uchun qaynoq bu. Quyosh uchun nima u? Yaqdan ham battar, yakutadan battar sovuqda u. Quyosh uchun yo yer radio yadrosi uchun. Shu joyda bitta narsani aytib o'tib ketay. Odatda oxirgi elektronni beradi. Elektron tark etishi mumkin. Bermaydi, yadro bermaydi. Slab yana o'sha kuchlarga taqaladi. Oxirgi orbitada aylanayotgan elektronni markazdan qochmak kuchi yadroga elektrikskiy tomondan protonlar tortib turgan kuchdan ko'ra tenglashib qolganda pashti. Ozgina turtki bilan chiqib ketishi mumkin-da. Undan keyingi orbitadagilarni bermaydi, bu ham nisbiy narsa, xolasu beradi. Agar biz shunaqa kuch topsa bu odam. Bo'ldi, men bermayman, men odatda oxirgi elektronimni beraman. Qolganini bermayman desa, yo'q. Berasan deb turib, kuch bilan tortib olish mumkin. Bundan keyingi orbitadagi elektronni ham tortib olish mumkin. Shunaqangi mamitga musbat elektronlar tortiladi-yu, musbat zaryadga. Musbat zaryadlarni mamitga yig'su, mamma elektronlar kelib tortiladi.
yana yığısı, yana tartıladı. Lekin Mehmet'teki musbatliğini o da katta kıymetli apçıksa o, buna elektronunu tartış küçü şu derecede yetse ki, mesela yadrosunun etrafı diyeceğini vermeyeyim ben diyeceğim elektronlarını mahkem uşap durup kolumla. Küçü şu derecede yetse ki, tartı alış mümkün. Mesela yaş balı, hani üyemizde balı var, hemimizde de farzanlarımız var. Bir 10 çağını telaş kalıdı öyle. De maşinanı kalıdı, uşağı kalıdı dedi. İkincisi menge verdiydi, bu vermeyim ben deydi. Tartadı, küçü yetmeydi. Kattım uşağı kalıdı, yani böyle ten kurdu. Küçüleri ten de başladı. Tartadı, vermeydi, tartadı, vermeydi. Kegin ayısı karab bora dedi. Yok ki adası. Adası yiyen vermeydi. Ha adas, mene sizge skepsiz mede miydi? Otururdu, kattım uşağı. Lekin adas küçümlen tortu oladı yu. Barbar küçülen ismeti ki takaladı diye hemen ise. Ondan hem küçülür o nasıl ki genden ki bir mi kaka boladı. Tortu alış mümkün. Münce münce arbitredeki elektronunu küçümlen tortu alış mümkün. Buna dile informasyon yetip git olma. Ağız bize gibi bunu dahiliyor. Dile informasyon. Hemesi nisbi. Ahır yarı bir tadı elektronunu bererdi yani başkasını absolutunu vermeyemez. Bererdi. Kere bu ise tartı alışı mümkün. Aluminam. Bitti, ikide bererdi. Bunu kattan bulmamız Mendeleyev cadvalı da tayyor var. Şu maddede neşte elektron bağırdı ise tayyor. Tartıp rakamı şu elektron soniga ve avtomatikki proton soniga teng. Hamisha elektronlar proton soniga teng. Tartib raqami o'shani nechta protoni borligini bildiradi, musbat zaryadli yadrosida va nechta elektroni bor bildiradi. Bir xil teng bo'ladi, lekin neytron ko'proq bo'lishi mumkin. Obizatelni 29 ta elektron, 29 ta proton, 29 ta neytron degan narsa yo'q. Neytron 30 ta, 40 ta, 50 ta bo'lishi ham mumkin. Neytron ko'p bo'lishi mumkin. Lekin proton soni bilan elektron soni teng bo'ladi va protondan taxminan 200 barobarmi kichkina elektron. Ya'ni xato qilayotgan bo'lsam to'g'rilab qo'yasizlar chunki men ximik emasman. Ximiyani glubako yillab bosib o'qib miyamga chuqur joylashmagan. Fizika joylashgan, ancha chuqur. O'zimizani elektr universitetda o'qiganim uchun tushunib ko'r-ko'ron emas endi. Yaxshilab mohiyati bilan o'rganilgan, tushunilgan, shularni samarasi deyman, mana hozir men tushuntirib berib, dars berayotganlarim bir YouTube'da ko'rib olib, internetda ko'rib olib, Google'dan ko'rib olib, ko'r-ko'rona gapirib berish berayotganim emas, unaqa qilmayman, lekin to'g'ri Google'ga murojaat qilaman. Uni aybi yo'q. Masalan, elektron necha barobar kichkina edi? Yadrodan, protonlarni Google'dan ko'rib eslab olishim mumkin. Umuman Google'ga murojaat qilmayman demayman, Google'ga murojaat qilaman. Google'ga hamma murojaat qiladi. Google'ga kerak bo'lsa akademiya navoqtiga akademiklar ham menmi nima edi hozir deb Google'ga yozib hamma uni murojaat qiladi. Uni aybi yo'q, chunki ogromni bazada Google. Juda ogromni biblioteka. Judayam ogromni baza. Nima savol bersa, javob bor. U plagiat emas, u ko'r-ko'ronali emas, uni hamma murojaat qiladi. Bu foydalanish bibliotekadan. Masalan, hozir men borib texnik bibliotekaga borib, elektrotexnika, TOE, PUE degan kitoblarni olib o'qib o'tirsam, hech kim mendan ola qaramaydi-da menga. Sohasini o'qiyapti. Google'ga yozsam, Google'dan bilyapti deydi. Hozirgi odamlarning ko'pi. Bir xil narsa-ku. U fizikiy kitob, men o'shani Google'dan qilyapman. Uyda o'tirgan joyimda yuramanmi, bibliotekaga borib. Anaqa abonentski ochtirib. O'sha narsa bu. Bu plagiat va ko'chirmakashlik, birovni
Google'da yozgan statyani gapirib berib o'ziniki qilish, unaqa narsa emas, uni aybi yo'q uni. Google'ga hamma murojaat qiladi. Lekin ko'r-ko'rona umuman absolyutni o'zi tushunmaydi-da, lekin Google'ni nomda ko'rib olib gapirib bergan odamda baribir u bilinadi u. Baribir o'zini bilimi mustahkam oyog'ini tegdi, asos bo'lmagandan keyin probel beradi u. U baribir mi artistizm qilmasin, mi o'zini tilidan gapirib bersin, u bilinib qoladi baribir. Prosta ko'r-ko'rona yodlab gapirib berayotgan odam seziladi-da. Shunga men hozir ba'zi ma'lumotli raqamlarni protondan taxminan 200 barobar kichkina bo'ladigini men ham Google'dan ko'rganman. Lekin men kichkina bo'lishini bilaman aniq. Aniq bilaman, yadroda asosiy massasi. Xuddi bizani quyosh sistemamizda asosiy 99.99% massa quyoshda. Atrofida nima? Quyoshga nisbatan mayda-mayda, mundoq-mundoq. Anaqa aylanib yuribdi-da. Uzoq guruch degan narsalar, tarvuz oldida guruch degan narsalar aylanib yuribdi. Protondan elektron 200 barobarcha kichkina bo'ladi, lekin yadro og'ir bo'ladi. Yadro juda og'ir bo'ladi. Xo'p. Shunda ha. Sizlar tushunib qolmaysizlar, Paretkovning nomeri 13 ta bo'lsa, ha, demak 13 ta elektron mamitda har bir atomdan 13 ta elektron chiqar ekan. Yo'q. Bitta, ikkita donasi chiqadi erkin aylanib yurishga. Qolgani o'zi aylanib turadi. Hech qanaqa chiqmaydi u. Mana mamimda esa umuman chiq 0 ta. 0 ta elektron bor, ya'ni bermaydi elektron. Mana bunda atomlar turadi. Ion emas. Nega ion emas deganmiz? Hech narsa bermaganda. Elektrikski neytral. Neytral. Bo'ldi. Mana mana shuni pastiga chizinglar mana. Bu mis. Bu plastik. Mana hech narsa yo'q. Orada hech narsa yo'q. Aylanib, to'zg'ib yurgan elektronlar umuman yo'q, hech narsa yo'q. Shuning uchun nimani tartibli harakat qildiramiz? Zaryadlangan zarrani o'zi yo'q u. Nimani tartibli harakat qildirish mumkin? Tegi yo'q narsani. Shuning uchun to'k oqmaydi bunda. Xo'p. O'zimizni metalga qaytamiz, misga. Misga qaytamiz, metalga. Xo'p, mana shuncha suhbat qilib shu joyga yetib keldik. Demak, mana shu kartina, shu narsa bor qo'limizda. Endi tok shu yerda tok oqyapti. Tok oshdi. Tok kamaydi degan panetalar uchun nima qilish kerak? Mana logistika o'ylasa. Uning uchun universitetni bitirgan bo'lish shart emas odam 4 yil. Nima qilish kerak? Mana mana shu tok oqyapti. Yoki u yaxshigina tok oqyapti. Tok oshdi yaxshigina yoki slabiku tok. Deyishimiz uchun nima anaqani kiritish kerak bu yoqqa? Qattan yetib beramiz shuni. Demak, mantiqan o'ylasak. Zaryadlangan zarralarni yo'nalgan harakati bo'lishi kerak bu yoqqa. Yo'nalganini ham yana takrorlab o'taman. Yo'nalgan degani darrov bir tomonga qarab hammasi to'g'ri chiziqli harakatga tushib qolmaydi. Buni katta tezlikda mamlaqa bo'lib yuraverishi davom etadi, faqat yadroga urilib buyoqqa sapchib ketadi, keyingi yadroga urilib buyoqqa sapchib ketadi. Mana shunaqa bo'lib mamlaqa yuraveradi. Yo'nalgan harakatda tok oqyotganda tok oqyotganda o'sha tartibsiz harakati ham sekin-sekin tok buyoqqa oqizamiz deylik.
Uni ham bir kelishib olish kerak-da. Tok oqiyotganda bu tomonda degan gap ketmaydi mana. Bu yoq oqiyoti deylu. Har xil urilib, mamnaqa bo'lib yurganim bilan men doskaga chizmay, hadi bo'yalib ketyapti. Bunday ko'rsating. Mana tirs-tirs-tirs urilib, mamnaqa bo'lib yuribdi-da. Yurib juda katta tezlikda. Atomlar yurilib, yaqqa bo'lib ketyapti. Mana shunaqa yurganim bilan Bo'tga bizga kuchlanish bersak, endi mana anaqaga keldik. Sekin ikkinchi fundamental tushunchalarimizni, bizani eng sohamizni asosi bu. Shunga diqqat qilinglar, juda ham diqqat qilinglar. Yaxshilab tushunib olinglar, keyingi hamma narsa shuni ustiga quriladi. Keyingi temalarni tushunish uchun shu muhim. Shuni bilib olinsa keyin Ha, mamlaqa edi-yu, to'g'ri, mamlaqa edi-yu deb shuni ustiga chiqib ketaveradi yuqorilab ilmda. Saviya o'sib ketaveradi. Juda yaxshi tushunib olish kerak, buni daqiq tushunib olish kerak. Ikkinchiga kelyapmiz sekin. Kuchlanishga. Kuchlanish bersoz, kuchlanish haqida gaplashamiz. Kuchlanish bersoz. 100 minglab trillion elektron Hammasi betartib yuribdi. Mamnaqa bo'lib urilib, tez bir-biriga mamnaqa bo'lib shu darajada tez betartibki bulutdek bo'lib bo'yalib turibdi. Kartinani ko'r bo'lmaydi. Bir narsa tezlashursa oxir qatti yurgani ham bilinmay bo'yalib qoladi-yu, ventilyator misolida. Kuchlanish berishi bilan hammasi yuvosh bo'lib, taxlanib olib To'g'ri bir chizuv soldatlarga o'xshab paradda shagat qilib o'tadi-yu, paradda hammasi baravar qadam. Yo, unaqa bo'lmaydi. Shunaqa yurgani bilan urilib orqaga ham yuradi daja. To'k oqayotganda mamki urilib bu yoqqa ham yuradi-da, lekin baribir obshiy oqim bu yoqqa bo'ladi, obshiy. Summarni qaraganda ko'rinib turadiki, mana shu bulut sekin bu yoqqa yurayotgani. Bir donasini elektronni olib qarasa, kelib turib orqaga, hamma bu yoqqa yurayotgan bo'lsa, qisqa masofada orqaga sapchiganlar ham bo'ladi orada. Lekin sapchib turib faqat orqaga yura olmaydi-da, baribir hamma oldiga qarab yurgani uchun umumiy obshiy tendensiya, oqim bu yoqqa qarab yo'nalgani uchun summarni olib qaraganda, summarni bitta elektronga qarab bo'lmaydi bu yerda. Summarni olganda Maşı uçaskadagi bulut, endi bulut deb gapiramiz. Bulut sekin bu yoqqa yurayotgani kuzatiladi. Mana shu tok bo'ladi. Mana zaryadlangan zarralar bor, juda ham ko'p. Yo'naltirsa bo'ldi. Hamma bu yoqqa qarab yuruvdi. Summarni bulut ko'rib turibmiz, sekin yurayotdi bu yoqqa. Ana u yerda tok bor. Lekin buni tushunib qolmanglarki, sizlarning tasavvuringlar, fazodagi tasavvuringlar buzilmasin. Tushunib qolmanglarki, mana bunaqa bo'lib yotgan narsalar hammasi to'xtab olib, hamma zamriysi qotib qoladi joyda. Yoshlikda o'ynardik. Hammasi kelgan joyda zamri bo'lib qotib bo'ldi, endi kuchlanish bizga qo'yishdi, ketdi endi. Hammasi bu yoqqa deb hammasi paslushniy bo'lib to'g'ri Saldatlarga o'xshab, mana shunaqa bir chiziqli shagat qilib qolmaydi. Unaqa bo'lmaydi. O'sha mamni to'zg'ib yotish bo'laveradi. O'sha to'zg'ib yotish bo'laveradi. Lekin mana hamta chizing. To'zg'ib yotibdi. Markerga e'tibor qildi. Lekin baribir yuribdi oldiga. Ko'rasizmi? Mana. Hozir mana bitta edi marker. To'zg'ib yotibdi. O'sha to'zg'ib yotibdi mana bunaqa bo'lib. Atomlarga urilib ketyapti, orqaga sapchib ketyapti, mamutga urilyapti, bu yoqqa sapchib ketyapti, bu atomga urib bu yoqqa sapchib ketyapti. Mana. Lekin baribir marker bu yoqdan bu yoqqa kelib qoldi. Yana bitta elektronni olib qaraylik. Hozir mamusini qaradi. Endi mamusini qaraylik. Mana harakati. Marker mamutdan qo'ydimi? Mana harakati. Baribir obshiy bu yoqqa qarab ketyapti chunki bularni itaruvchi kuchi bor deb bu yoqqa. Mana shunaqa tushunish kerak. To'zg'ib yotgan narsalar hozir mamda to'xtab turgan holni chizdim. O'zi bunaqa emas, bo'yalib turadi, bulut bo'lib. To'zg'ib yotgan narsalar darrov kuchlanish qo'yishi bilan stop bo'ldi, zamri hammadir, hammasi jim bo'lib qolib. Ha.
Yakı yürürken biz hamamız, şuna kemende buldu. Şarkı karab yürürken biz ise, buldu dedi, hamamız yuvaş buldu, doğru bir yakı karab yürüp mamaydı, yok. Ben şu, memleka hareketi devam et uğradı, fakat tendensi bir yakı buladı, o bir şey akım bir yakı buladı, bulut da akımı. Tasavvur koyan bu seyle, şimdi, ya, top tezliği hakkında yaklaşıyorduk. Halimizi küçülenişe otmadık. Top böyle gidemiz. Vafşete bu zekli çiftinli kısmımız o da top. YouTube'a koyuldu. Top birinci kısım. Bu üçüncü kısım bu gitti o da. Uzağa bu gitti. Ağzından bir karavalı yanı kıyı. Ama yavaş gitti attım. Ya. Bir saatten aşıptı ucu. Bir saatten aşıptı. Bu üçüncü kısım bu gitti. Tok küçün diye zaretlengen zararlanın nege zaretlengen zararın ne mi ozu nege yönelgen hareket hop elektronu ozuyam zaretlengen zararı ku uyan hareket kuvatlı içi de demek mikro tokla bar mı ha bar onu yam kıldık nege bize ki mikro tok kızgıyor çünkü bize mikro nasmış bize hem elektron ne boganımızda mikro tok kızgı bolardı bize hayat ki tatbik kılamayımız bitti elektronla. Bütün priključenesini. Bizdeki trilyon te elektronunu yöneltirip summarni küçü, toma toma kol bulur degendeki küçü kereği bizdeki. Uşa hossaları kekin çıkıp geledi. Biz hani kozumuz koradı, yani kolumuz bile uşa. Bana mamın içi deyem fazla elektronlu tozlu bir atıp demek ki dostkenim içi de. Çünkü bu metal değil. Bana mamın alümin korun vattı mı yok mu? Tozlu bir atıp. Lekin ne kolum mu? Soyuvan mem, no kilb, alüminyum şap, ısı olamayım ha. İçi de tokla akıyor atıp diyor mikro. Elektronla yürütmüyor. Yetmiydi bu. Hamasını yöneltirsem kegin bana size diyen ısıkla çıkıp geledi. Hop. Bunlarla yaklaştık. Şimdi tok tezliği. Tok tezliği. Yorug'li tezligida tarqaladi tok. Yorug'li tezligida. Buni qanaqa tushunish mumkin? Buni endi mana buni nuqta nuqta qilib chalg'itmaylikda endi bitta analog deydi, analogiya deydi. Ya'ni hayotda bitta obrazni bitta model qilib olamizda, endi o'sha bo'yicha gaplashamiz. Tasavvurga chunki o'sha londaroq miyani tasavvuriga yaxshiroq bo'lgani uchun. U narsa mumkin o'zi fanda. Buna mungan ama dahil var mıyız? Mesela İbn Sina'layam, İbn Sina bana daha adamlı, medisinin otası. Bütün medisinine şu cahide ham yurtumuz bile fakirlenip getirdi. Bütün Avrupa İbn Sina'nın kitaplarını okup doktor buldu. Bütün Avrupa. Bizden şuttan ap getirilen kitaplarını okup odam bo'ldi ham so'b bo'ladi obrazni. Doktor bo'ldi. Yaqin-yaqin kunlargacha Yevropa tibbiyot universitetlarida yaqin emas, hozir ham o'qitiladi Avicenna deb. Hozir ham o'qitiladi. Ibn Sino tuproq, olov, suv, to'rtinchisi nima? Havo. Tuproq, olov, suv, havo degan 4 ta unsurni obrazni model qilib olib, obrazni ana o'shanga tayanib turib, hamma narsaga anaqaligi yechim topgan. Shunaqa obrazni model qilib olish bor narsa bu. Bu shunaqa bo'lib qoldi. Elektron bu suv degani emas. Juda ham o'xshagani uchun, analog bo'lib bergani uchun, analogiya bo'lgani uchun endi suvni chizib turamiz. Topga tushuntirish uchun de. Chunki u ham bo'yalib turgan narsa, ko'pligidan suv ham liq to'la narsa. Uzun shlanka uzun. Uzun shlanka 100 metr. Mana bu kranga ulangan. Suvni krani
Hem de iliş.